Qashqadaryo viloyatining har bir tuman va shaharlari uchun alohida tayyorlangan Ramazon taqvimi Qashqadaryo ahli jamoasi tomonidan taqdim etildi. Rasman bu yil Ramazon oyi 19-fevraldan boshlanishi e'lon qilindi va Qashqadaryo viloyati uchun umumiy Ramazon taqvimi taqdim qilindi. Qashqadaryo ahli jamoasi O'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan taqdim etilgan Ramazon taqvimi va vaqt farqlariga asosan viloyatimizning har bir tuman va shaharlari uchun alohida qilib Ramazon taqvimini tayyorladi. Quyida o'z hududingiz taqvimini ko'rishingiz va skrinshot qilib olishingiz mumkin.